Barça barça ga assalomu alaykum aziz do'stlar. Zo'r TV telekanalini hurmatli tomoshabinlari. Demak, bugun Zo'r bekatida yilning eng kutilgan jangi bo'lib o'tadi. Bugun kim chempionligini birgalikda bilib olamiz. Mening o'ng tarafimda chempion boshlovchi hamda sportchi Jahongir Xo'jayev, ya'ni Soro Bola! Va ularga raqib sifatida ringga ko'tariladigan sportchi. Jahon ish qilib, bu boks bu, oyog'ini ishlatma birinchidan. Ikkinchidan, menga qara, kim bo'lishidan qat'i nazar. Biz taşıyımızmı? Yorup taşıyımı? Ne sindirip taşıyımızmı? Ne kaçıp taşıyımı? Sindiririm, yok taşaş gerek. Yok var hemen burada. Çakır. Kettik. Jahongir Xo'jayev, yani çakır. Sarık Bolana rakibi. Ben urma, az bana ur var hemen. Şahram Gıyası. Merhaba. Assalomu alaykum Shahram aka. Demak, azizlar Zo'r bekatida. Qanisan, hey Jahon. Bu qatga ketding? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xullas. Turib olamiz. Turib olamiz. Demak, Jahongir Xo'jayev sariq bola hamda Shahram G'iyosa. Tayyormisan? Shahram aka anaqa. Hop, bitta narsa tushundim. Hop, bitta. Gapir olaymi? O'zbekiston ko'ryapti-man. Anaqa. Ana nima qilyapsan endi? Yo'q, shug'ullanmayotgandim-da, yo orqasi. Ana jang atmay qilsak bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, keldim shuncha Amerikadan kelyapman aka sizga. Men uchun. Siz uchunga? Bir uxlatib qo'yasiz meni. Yo'q. Uxlatish yo'q. Meni onam bor, ko'ryapti, katta xolam bor. Ey, bu sport bo'lka, unaqa. Bu nima qilsak bo'ladimi? Liboyas, bo'ladi. Mağara, siz profesyonelsiniz o'z ichingizda, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'ldi. Ko'rsatuvni boshida bor kuchim bilan chapaqayman. Bir uraman sizni. Ko'rsatuvni oxirida bor kuchingiz bilan bir urasiz meni. Sanaqas bor kerak. Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bor kuchim bilan uraman. Bo'ldi. Bo'ldi, kim yiqilguncha ko'rsatuvni oxirida keyin siz meni bor kuchingiz bilan urasiz. Ha, yo'q, boshlab men urib qo'ysam, ko'rsatuv bo'lmaydi-da, o'sha uchun mayli siz boshlab qo'ying. Bo'ldi. Mayli. Tayyormisiz, Shahram aka? Bo'ldi. Katta Jahongir Xo'jayev hozir bor kuchi bilan Shahram G'iyosovga udar yo'llaydi. Qani ketdi. Mayli, sizga fora beraman, qattingiz ko'ring. Qani? Mana sherim ko'ring. Yo'q. Yo'q, yo'g'izda mikrofon bor. Kim 500 so'mni to'lashi kerak. Mayli, buni sizga. Yo'q, qorningiz ko'rsin. Hech kim O'zbekistonni Shahram G'iyosov ko'rmagan bilan emas. Jahon! Bo'l! Ali tek! Bo'ldi, bitta urdim. Bo'ldi, hisob. Ko'rsatdim oxirida. Qattiqroq urish kerak edi. Boshlovchi chempion dedim-ku, qattiqroq urmaysanmi? 2 ga 1 chiqsak bo'lmaydimi? Shahram aka, hozir men bu o'rtog'im nima bo'lgan taqdirda ham 2 ga 1 chiqasizmi? Chiqaman. Chiqorasizmi? Mani bir o'zimni ko'ryapsizlarmi sizlar? Ha? 2 ga 1 chiqasizmi? Sostav bilan kelganman. Kim? Do'stlar, chetdamisizlar? Kim ekan endi hozir? Davay, davay, davay! Gruppa poddershka. Keling, urishyapti mana bu yerda. Aka, keling-chi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Jinnalarimizmi? Assalomu alaykum. Sizlar aka, assalom. Siz boshqacha edi. Sizni hozir Shahram aka buni qora terchatganingiz, buni katta-katta ko'ylagingiz bizni ozginagina qo'rqitdi. Ya, Gildiroz qarsagilar, bizni faxramiz O'zbekiston faxrlari. Nursulton Ro'ziboyev, Fazliddin G'oyibnazarov hamda Shahram G'iyosov. Gildiroz qarsak. Demak, Shahram G'iyosov men e'lon qiling. Shahram G'iyosov. Ko'rsatuv oxirida men urishim kerak, to'g'rimi? Aniq. Aniq. Barcha barchaga assalomu alaykum aziz Zo'r TV telekanalini tomoshabinlari. Biz sizlar bilan Zo'r bekatidamiz. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Barchalar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman bo'lmasam. Biz endi ko'rsatuvni boshladik. Azizlar, ko'rsatuvimizni bosh homiysi McCoffee savdo belgisi, Pensi savdo belgisi hamda Perla savdo belgisi.
Demek bugün ko'rsatuvimizni ko'tarinki ruhda boshlaymiz. Diqqat-diqqat, bu zor bekan, kayfiyatni ko'tarib turamiz suhbat. Diqqat-diqqat, bu zor bekan, biz bilan qolsangiz aytasiz rahmat. Bu zor bekan. Ey qoya. Yakzon bent aytganidek, bu zor bekat, zor bekatga xush kelibsizlar. Zor bekat, zo'r ring bo'ldi-ku buyoqda. Hali lekin hali oxirgacha tugamadi. Ring bekorga turgani yo'q, xursandmiz. Albatta, xush kelibsizlar. Lekin Nursulton Ro'ziboyevni ko'rdim. Hozir bir narsani hal qilib olmasak bo'lmaydi, Yorbek. Xo'sh, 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 xo'sh. Hal qilib, men boy aytdim sizga, ayting endi o'zingiz. Men hozir aytaman, Shahram G'iyosovga shuncha gapirib qo'ydim, hali ko'rsatuvni oxiriga yetkazib turishim bor. Endi hozir Shahram G'iyosov bilan boshida endi kelishuvimiz bor. Boshida siz bitta bor kuchingiz bilan urgan bo'lsangiz, oxirida endi ular sizlarni uradilar. Ya'ni Shahram aka o'z zarbalarini yo'llaydilar sizga, lekin Nursulton akaga alohida bitta shartimiz va savolimiz bor. Nursulton aka, biz va qolgan tomoshabinlar sport sevar muxlislar aynan bitta narsaga qiziqadi, aynan UFC'de. O'z umuman UFC'de, boksda har bir sohada bor bu sport turida face to face deymiz. Ya'ni yuzma-yuz kelish, press konferensiya, vazn o'lchash, aynan shu show bo'lib o'tadi va aynan shu narsa tomoshabinlarimizga qiziq. Keling, hozir sizni face to face shartimizda Jahongir Xo'jayev va men Diyorbek Bekjonov birgalikda face to face o'tkazamiz va bizni qiziqarli shartimiz bor sizga. Agar shu qiziqarli shartimizdan o'ta olsangiz, maza qilib ko'rsatuvni davom ettiramiz. Bo'ladimi? O'ta olmasa-chi? Harakat qilamiz. O'ta olmasa sizlar bilan gaplashamiz. Ketdik. Yuring. Nursulton aka. Nursulton Ro'ziboyev. Xo'sh, azizlar. Demak, chempionimiz Nursulton Ro'ziboyev bilan face to face, ya'ni yuzma-yuz Jahongir Xo'jayev hamda men hozir ringda bir-birimiz bilan hozir face to face o'tkazamiz. Marhamat, Jahongir, tayyormisiz? Marhamat, Nursulton, kulib olish yo'q. Qani qanaqa bo'lar ekan, biz ham bir his qilib ko'raylik-chi. Assalomu alaykum. Kulib olmasligim kerak. Xo'sh. Hop, men tayyorlashim kerak o'zimmi? Hop. Ketdik. Mal sırası bir şey kucağla. Ake ginem dedim ki ketti hazır. Yol bir elan kılın. Bu nazardan keyin. Elan kılın. Hoş. Nursulton Ro'ziboyev face to face çıkadı. Merhamet Jahongir Xo'jayev korsa çiz mümkün. Gelin. Aha. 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 Kul var mı? Kengisi? Kengi rekvizitimiz, yani kengi şartımız marhama. Fakat mehriz coşup etmesin. Mehriz coşup etmesin. Kul var iş gereğmez. Kul var iş yok. Kul var yaptılar. Kul var mı? Aha. Amelladılar. Kengisi? Kengisi. Hoş. Nursulton aka tayyor mısınız? Keyingi raqibimiz bilan face to face qilishga. Marhama. Keling. Voy, eng yomon ko'rgan itimda bu. Ayo. Basharasini qarang, buni turishini. Yaxshi. Yaxshi bulardan o'tdingiz. O'zi O'zbekistonda hozir birinchi marotaba bo'ladi bunaqa. Xo'sh. Hali bo'lmagan. Xo'sh. Aynan, hozir zo'r bekatni rostdan olib kelishdimi deb o'ylaydi. Rostdan olib keldik. Biz hozir Nursulton Ro'ziboyevni navbatdagi jangi qachon bo'lishini hozir e'lon qilamiz. Marhamat, Diyorbek. Demak, ringda Nursulton Ro'ziboyev, bizning sportchimiz Conor McGregorga qarshi face to face-ga ko'tariladi. Marhamat. Nursulton aka, baqovat turing, bat. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Conor, biz siz bilamiz. How are you? Conor McGregor. Qoldamiz, tilini sug'urib olishimiz kerak-da bu yerda. Tilini sug'urib olishimiz kerak. Endi achkisini yetsin. Konor. How are you? Mikrofon Konorga bitti, mikrofon beringlar. Oo! Ya gapiyor, gapiyor. Konor McGregor, hurmatli do'stlar, endi Nursulton Ro'ziboyev bilan hozir face. Konor, o'zingni bos. Tayyormisizlar? Marhamat. Nursulton aka? Nursulton aka, ha? Bo'ldi.
Yaxshi, usullarni olib kelamiz. Hurmatli do'stlar, Conor McGregor O'zbekistonda, Nursulton Ro'ziboyev Toshkentda. Bitta qarsaklar. Va biz bugun Nursulton Ro'ziboyevni navbatdagi jangi qachon bo'lishini zo'r bekatda e'lon qilamiz. 31-dekabr kuni, yangi yil kuni Nursulton Ro'ziboyev Conor McGregorga qarshi jang qiladi. You have the fearful tarjiman, yes? Okay, okay. Tarjiman so'rayaptilar, Nursulton aka tayyor. Biz o'zimiz tarjima olib turamiz. You fight in every way to Nursulton. Nursultonni oyog'ini osmondan qilib qo'yaman deyaptilar. Javobingiz. 31 kuni ko'ramiz. 31 kuni ko'ramiz. What tarjima? 31 kuni ko'ramiz degani 31 kuni pachaqingiz chiqadi. Christmas. Siz Conor McGregorni yuta olasizmi? 31 dekabr kuni. Aynan zo'r bekatda mana shu yerda ring bo'ladi. Jang qilasizlar. Yes, tushda yutadi. Chizni yutadi deyapti. Xohlasa endi 31 kuni ko'ramiz. Bizash yetdi, qo'rqmang. Bizash yetdi deyaptilar. You have so proper Nursulton. Sen bilan ichaman deyapti. Ichmaydilar. Paxta qo'yapti. Ichmaydilar Nursulton aka. Yoqmayapti Nursulton aka. Ichmaydi degu. Bo'ldi. 31-chida. 31-chida. Gapingiz bormi? Bor, bo'ldi. Gapi bo'lsa gapirsin. Ref. 31. Qachon? Conor. Conor o'zbekcha o'rgandi. O'zbek tilida gapirishingiz mumkin Conor. O'zi men Andijondanman. Nursulton, Shahrixon, men bos. Bos ekanlar. Xo'sh, 31 ko'rishamiz. O'limiga. Bo'zlilar bitta gapiradi. Bo'zli bir so'zli. Bo'zlilar bir so'zli, 31 gaplashamiz. Rahmat Conor McGregor. Rahmat Conor McGregor. Oxirga marta qilib qoling, oxirga marta qilib qoling, ha, 31-dan keyin qila olmaysiz rahmat bu qilinglarni. Xush kelibsiz, qaranglar. Hayot qiziqligini Conor McGregor metroda yuribdi. O'zbekistonda. O'zbekistonda. Demak, bizni chempionimiz, faxrimiz Nursulton Ro'ziboyevga guldiramiz qarsaklar. Va 31-dekabr barchani jangda kutib qolamiz. Aynan zo'r bekatida. Adrenalinga boy bo'ldi hozir, to'g'ri. Hoy, lekin baribir biz hamma hozir muxlislarimiz jang kutishadi. Sportchilarimiz ham baribir jang kutishadi. Nursulton aka, bugun baribir jang qilishingiz kerak. Bo'lsin, bo'lsin jang. Yo, jang taklif qilamiz. Tayyormisiz? Ko'rish kerak, maza qilish. Marhamat, sizni navbatdagi raqibingiz keldilar. Alisher Navoiy bekatidan. Marhamat. Kim ekanlar? Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Marhamat. Olamiz. Liliya Shakirova. Assalomu alaykum. Kerim, marhamat, marhamat. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Nursulton aka, nima qilamiz endi? Bu o'zimiz sportsmen, ayol kishini hurmat qilish kerak. Albatta, Gulras qarsaklar. Toppa-to'g'ri, toppa-to'g'ri. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz? Assalomu alaykum. Chotki. Qayr. O'zi metroda ko'p yurib turasizmi metroda? Postoyanno faqat metroda yuraman. Qayr. Gap so'z yo'q, gap so'z yo'q. Nursulton aka, metroda ko'p yurib turasizmi? Metroga sanam. Andijonga alishmadi-ku? Yo'q, yani Toshkentda, Toshkentda. Andijondan Toshkentga metro qilishsa, o'shanda yuradilar. Xo'sh. Tashayaptilar. Qazindaga? Oxirgi marta 2014 ikkalamiz o'tirganmiz shekilli. Shu. Yo'q, agar to'g'ri kim biz avtobusmi, metro, velosipedmi farqi yo'q, ketaveramiz. Shu velikda yaxshiroq menda. Velik ko'proq, ko'proq. Qoyil, xush kelibsizlar. Juda ham zo'r bekat loyihasini muxlislari qachon sportsmenlarimiz keladi? Ochig'ini aytsam, Instagram orqali men murojaat qilganman ularga. Bular tutish qiyin, chunki har kuni hozir aytibdilar, 3 mahaldan trenirovka kelgan. Qoyil. Bu yerdan chiqib yana trenirovka. Yaxshi, qo'y. Yorbek savollarga o'tsak bo'ladi. Fazliddin aka, Fazliddin aka, birinchi savolimiz sizga, ya'ni zo'r bekati ko'rsatuvini muxlislari tomonidan, sizni muxlislaringiz, tomoshabinlarimiz tomonidan kelgan savol. Bilamiz, Rio olimpiyachilari ichida birinchi bo'lib professional boksga Fazliddin Fayzi bo'lib, ya'ni faizli qadamlar, faizli mushtlar ila ringga ko'tarilgansiz va aynan birinchi professional boksdagi raqibingiz kuchli raqiblardan biri edi.
o'shanda qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan va o'zingizdan qanaqa bir hissiyot o'tkazgansiz professional boksga qadam tashlaganingizdan keyin? Ne endi baribir yaqin professional boksga chiqib, karatede kurashmaysizki, yo'qsam kurash tushmaysizki, faqat boksga yo'q. Menda ozgina to'g'ri shlemsiz, yana maykasiz yo'qda chiqiladi. Ozgina o'zga raundlari ham ko'p. Shunga yarasha sal professional boksdan havaskor boksda o'ziga yarasha bir farqlar bo'ladi. Lekin shunday bo'lsa ham nastroy qildik har doim havaskor boksda qanday nastroy qilganmiz raqiblarga. Bu jangga ham shunday nastroy qilib chiqdik. Yaxshi, endi kutilmaganda bu tarixda o'sha professional boksda o'zi ikkinchi marta bo'lishi ekan. Birinchi marta mendan oldin yana bitta u ham olimpiyik chempion, bitta amerikalik boksi chiqib, sirasi nokdaun holatiga tushgan ekan. Birinchi raundda men ham birinchi bo'yimda qanday nokdaun bo'lmagan deydi. Oyoq hamma ko'rganlar biladi. Oyoq qoqilib ketdi, lekin nima hakam nokdaun deb hisoblab shu doshda keyin ozgina jahlimiz chiqdim. Ikkinchi raundda o'zini nokdaun qilib chiqarib yubordik. Lekin bugun o'sha jahli chiqqan bugun alamini olmaysizmi ish qilib? Hammani jahli chiqqan hozir. Xamir, sizni kuzatib boramiz. Muxlisizmiz har biringlarni. Endi men Dilya Shakirovaga savolim bor. Mana hamma butun O'zbekiston tomosha qildi. O'zingiz ham tomosha qilgan bo'lsangiz kerak. Hamma voy internet qotyapti o'sha kuni. Butun dunyo desak, internet qotyapti. Oxiri uyga men bolalar bilan yig'ilib ko'rmoqchi bo'ldik. Bitta uyga borib hammamiz yig'ilib kechqurun ko'rdik sizni jangingizni, Habib Nurmagomedov va jangini kutdik. Va mana birinchi jangingiz, lekin birinchi O'zbekistondan birinchi jang bo'ldi. Mag'lubiyatga uchradingiz va ko'pchilik aytdi, 2 hafta tayyorlandingiz. Bilmagan edingiz bu jang haqida. 2 hafta tayyorlandi. Shunaqa bo'lganmi? 2 hafta emas, 1 hafta. 1 hafta tayyorlangansiz. 1 hafta. 1 haftadan 3 kun karantinda. 3 kun karantinda. Odatda o'zi necha kun tayyorlanish kerak? Mana aynan shu janglar oldi, necha kun tayyorlanish bo'ladi o'zi? Eng kami 1.5 oy davomida tayyorlanish kerak. O'sha 1 hafta tayyorlandim deyaptilar. 1 hafta kuningiz qanaqa o'tdi? Og'ir. Og'ir hayajonda bo'ldingizmi? Вообще hayajonlanib ketdim. Keyin o'tdi, uzun nervlar, nerv ko'tarildi. Keyin volnение bo'ldi. Вообще kuchli. Sopernik ham ozgina неожиданный bo'lib qoldi. Ko'rdik, mamnaqalarga keldi. Baquvvat bo'lib qoldi. Kuchli soperniklardan biri edi. Eng bizlar necha yildan beri taniymiz-da u soperniklarini. Juda ham bir tajribali. Nechta bo'ylari ham juda ko'p. Bu kishiga birinchi jang edi. Shunaqa bo'lib qoldi, ham karantin bo'ldi, ham birdaniga jang bo'lib qoldi, tayyorlanishiga vaqt bo'lmadi, ulgurmadi. Xudo xolasa keyingi janglarda albatta g'olib bo'lamiz, biz siz bilamiz, hammanglarni biz juda ham hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, joningiz omon bo'lsin. Xo'yil, xush kelibsiz bizni ko'rsatuvimizga. Tajriba. Nursulton aka, bilamiz, Ahmad klubi a'zosisiz va aynan shu klub haqida gapirib bersangiz, chunki u klubga hammani ham qabul qila berishmaydi ular. Ahmad klubiga meni bitta trenerim bor, katta trenerim Qodirov Nodir aka degan. Bu odam Azijski ligada Ahmad prezidenti. Osiyoda bu ni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlarda shu Ahmadni musobaqasi bo'lsa, qanaqa turniri bo'lsa, shu odam ligrovka qilib o'zi olib chiqadi. Shu bir 2016-2017 yil shu zborga chaqirgan Chechniyaga. Ash yerda bir oy zborda yurganimizdan keyin ular keyin shu zborda yurib, men trenerim yo'qda ishladi o'zi, shu kontrakt jo'natgan. Kontrakt jo'natdi. Shu bo'yi keyin o'zi 5 tam 4 ta bo'yi kontrakt qilgan edi. Keyin kontrakt qilib bitta bo'y durishib yutganimizdan keyin Dalshashda kontraktsiz mana hozir 2020 bo'lsa 21 kontrakt tugash kerak. Любой время бой desa bo'y beraveradi hozir. Endi ash klubda bizni Bonni o'zimizda federatsiya ochilmagan paytlarda podeshka qilib Bonni ko'tarib yurgan Ahmad klub bo'ladi. Zborlarga boramiz. Polni yebich, yotoq turish, yo'l kira hamma yoqda Ahmad klubi ko'targan. Rahmat. Shahram G'iyosovga savolim bor. Undan oldin monitorda bir narsani ko'ramiz. E'tiboringizni monitorga qaratasizlar. Marhamat. Vo, Shahram G'iyosov. Bu harakatni men ham ko'p qaytaraman.
Efirga chiqqanimda bilasiz. Ko'rib turaman. Endi men xuddi menga shunaqa savol ko'p berishgan. Endi sizga xuddi shu savolim bor. Ushbu harakatni siz Ronaldodan olganmisiz yoki Ronaldo sizdan olgan? Yo, men Ronaldodan olganman. Muxlissiz? Ha, muxlisman. Endi o'zi bu rostini aytsam, birinchi marta Olimpiadada bo'lgan, shu chorak finalda chiqqanimizdan keyin men Fayza va qolgan bizani qani drujni komandamiz bor edi. Ko'pchilik hammamiz Realga bilet qilar dedi. Bir Hasanboy Do'smatov Barselonaga bilet qilardi. To'lqin aka ham bizlar u ham Barselonada bilet qilardi. Lekin shu shunaqa chorak finalda shunaqa bir kuchli sapernik, Olimpiada chempioni, jahon chempioni kuchli sapernik edi. Shunaqa biz drujnidagi ko'rgan bo'lsangiz, bir kishi mana bu yig'ladi yutgandan keyin, bir kishi sakradi, bir kishi boshqa narsa qildi. Mani xayolimda o'shanda yutganimdan keyin shu his hayajon yig'ilib kelgandan mazza o'sha men dedim bitta sakrab qo'yaylik. Birgalikda ozib qilamizmi? 1 2 3 ketdi. Ha. Ya, qoyil. Qoyil, qoyil, qoyil. Bitta gap aytayim, eng qiziq gap aytayman. Mayli. Men Real Madrid deb o'zim muxlis emasman, Barselona muxlisman. Nima bu harakat qilganman bilmadim. Menga yoqqan Ronaldoni. O'zi men jamoani muxlis emasman. Futbolchini muxlisman. Men ham Juventusni muxlisman hozir. Qoyil. Xush kelibsizlar, bo'lmasam Diyorbek birinchi shartga o'tsak bo'ladi. Maka yana ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Demak, qiziqarli shartlarga navbatni beramiz. Ket. Marhamat. Xo'sh do'stlar, sportchilarimiz tayyor. Sporttovar uz onlayn do'konida mana ajoyib hozir rekvizit keltirildi. Qochib qoldi odam. Yo'q, qochmayman. Bu akam meni mana hali ishonganing kim deydilar. Bu kuchingizni hozir siz nab ko'rasizlar. Ya'ni bu yerda raqib bor. Raqibga qarshi jang qilmaysizlar, kuch sinashasizlar. Urush yo'qmi? Yo'q, urush yo'q. Urush bo'lsa bu parchalanib ketardi. Lekin hozir arm wrestling bo'yicha, ya'ni kuch sinashi bo'yicha hozir shartimizni bajaramiz. Kimdan boshlaymiz? Fazliddin aka? Nursulton onani ushlab o'zini yiqitib qo'yibdi. Boshlaysizmi? Nursulton aka hozir. Yaxshi bo'lsin. Kim? Shahram aka, sizmi birinchi? Ketdik. Tayyormisiz? Qani. Qo'llab qo'llab turamiz. Aha! Shahram aka! Davay, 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 Shahram, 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 dur, dur, dur. Yordam ver, yordam ver, yordam ver. Yordam ver. Davay, davay, davay. Davay, davay. Zaten yetdilar. Yomon ekan bular. Biz hozir eng qiyinini qo'ydik. Eng qiyinini, ha, eng qiyin endi. Borlaringga shukr sanlar. Yana boshqa raqib. Chap qo'l bo'lsalar ham o'ng qo'l deb turinish qilib ko'ralar. Qani 1 2 3 ketdi. Ketdik. Baqiring. 3 2 1 baqiring. Ketdi. Bosing, bosing, bosing. Baqiring. Bilmadim, bilmadim. Qo'yil. Nursulton aka, ikkinchisi keladi, keling. Qo'llarim endi bilmayman. Tayyormisiz? 3 Ketdi. Ko'ziga qarang. Ketdik. Ha, voy bittidi. Sezmadi. Ko'rdim nimadir, ha? Liliana keldi. Va siz endi. Ushab turib qo'ying. Qayerga hammiz? Ushab turing. Sirasi ketadi. Aha. Ha, bunda ushab turishingiz kerak. Sal qiyinroq. Ushay, ushay. Ketdi. A! Davay, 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 davay. Davay, davay. Gap so'z yo'q. Ya, qoyil, qoyil, qoyil. Lekin qiyinroq hozirgisidan. Yo'q-a? Keyin, tavakkal. Ketdik. Biz yordam beramiz kerak bo'lsa. Shahram aka, baqirib ko'ziga qara. Ko'ziga qara, ko'ziga qara. Shahram aka, ketdik. Hali emas, hali emas endi. 1 2 3 baqiring. Bo'ldi. Baqirish. 3 2 1 ketdi. Bosing. Ha, shahram. Bo'lar kelib. Qo'li tarama bo'ldi. Leyla Shakirova uchun ajoyib sovg'alarimiz olib kelinglar. Sporttovar uz onlayn do'konidan. Mana bu sovg'a va General Fitness o'sha savdo belgisi mana shu sovg'a bu sport sovg'alari. Agar kerak bo'lsa uyingizda nimadirlar. Mana qarang. Endi ko'rish kiyim. Sportovarus. Qo'yil, uyda trenirovka qilishlaringizga. Trenirovka qilasiz. Gap so'z yo'q, sovg'alar muborak bo'lsa. Dvitich sam trenirovka dabayli ishi. Spasibo. Bizni sportchilarimizga robot bo'ladimi, mashina bo'ladimi, hech kim teng kelmaydi. Sizlarga ko'z tegmasin, ko'taring kayfiyat uchun tashakkur. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Diyorbek hozir metrodan ovoz kelyapti. Yana bizga mehmonlar kelyapti shekilli. Ana, yana sportchilarimizmi-ki, nima deb o'ylaysiz?
Madem endi hozir qani tomosha qilaylik. Endi karate yo taekwondo yo'nalishi bo'yichami? Kim qaysi sportchilarimiz? Ko'ramiz. Sumomikini? Ha? Sumo. Sumochilarmi? Bizda sumochilar yo'q. Sumoch, yo'q, sumochilar. Kim tashib yurdi? Qizlar kel. Kim ekan endi? Kim ekan? Charamagiz chaqirib bo'lmaydiz? Men chaqirib. Ushbu bo'yichami ekan yo'q. O, siz nima guruhi? Arsegiler. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Rahmat. Sizlarni ko'rganimizga juda ham xursandmiz. Qani ketdik birga. Mana go'zal beg'ubor, yaqinlar bilan didor. O'zingga shukr shunday, kunlarga yetkaz ko'bor. Kimdir tilayman, hamma bo'lsin baxtli. Orzu havasli dunyo. Bizda qolsin yaxshilik. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay yaxshilik. Yaxshilik bahridan birga yayraylik. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay yaxshilik. Nasib etsa yaxshilik, dayana ko'rishaylik. Ko'zingga tushganda yorug' bo'lsin yuzimiz, mazmunga to'la bo'lsin omonat umrimiz. Sinovi cheksiz dunyo, sabrda ekan ziyo. Bizda qolsin ma'no, bizda qolsin yaxshilik. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay yaxshilik. Yaxshilik bahridan birga yayraylik. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay yaxshilik. Nasib etsa yaxshilik, dayana ko'rishaylik. Yaxshilik, yaxshilik. Yaxshilik, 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 Sitora guruhi va Mo'ysa raqs ansambli qarshi kelar. Sportchilar bilan birgalikda bugun Zo'r bekatida Sitora guruhi. Birinchi marotaba tashrif buyurishlari, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Kayfiyatingiz? Juda ham yaxshi, oliy darajada. 3-yildan Dachi... olib kelmabsizlar de metrodan. Endi xudo xolisi siz o'zicha aloqadagi salom Telegram orqali yoki Instagram orqali albatta jo'natib beradi. Salomlar. Bo'ldi, kutib qolamiz, qolamiz. Endi Sitora guruhiga bizni Zo'r bekatida bilasizlar, tashrif buyurgan mehmon qiziqarli shart bajarmasdan ketmaydi va biz sizlarni aynan qiziqarli shartga taklif etmoqchimiz. Tayyormisizlar? Xo'sh, qanday o'zi chiqadi? Xo'p, xo'p, tayyormiz. Yuringlar bo'lmasa. Rahmat. Demak, Sitora guruhi qiziqarli shartimizda va biz qiziqarli shartimizni boshlasak bo'ladi. Jahongir, tushuntirishingiz mumkin. Xo'sh, bu avval ko'rsatuvimizdagi xonandalarimiz biladi. Juda qattiq to'kuradi bu. Odam baqirib yuboradi. Anjon polkaga o'ynab yuboradi. Yo'q, mikrofonga. Yo'q. Yo'q, tayyormisiz? Tayyorman. Har bir xatoga, ya'ni biz hozir sizga qo'shiq qo'yamiz. Qo'shiq teskari bo'ladi. O'sha qo'shiqni topishingiz kerak. Qo'shiq orqamachasi bo'ladi, juda oson. Zamonaviymi yoki klassika? Ommaviy zamonaviylar ham bor. Haligi bor edi-ku, trailer vali. Xalqaromi yo bizning milliy? Bizning milliy va xalqaro ham bo'ladi. Xo'p, tushunarli. Qo'yib berasiz. Musiqa. Laylaxon,
bizga bo'lamiz, bir jamoamiz bo'lib qop. Qani ketdik. Su ek und neues du zigirne. O'zbekcha qo'shiq. Iroda. Stop. O'zbekcha qo'shiq. O'zbekcha qo'shiq. Javobingiz? Ha. Sevgi haqida. Tomoshabinlardan so'rasangiz bo'ladi. Xo'p, sevgi haqida. Yordam bersangiz. A, da yangi qo'shig'idan. Ziyodami bitta originalni eshitamiz. Xo'p. Yashang. Qoyat. Yangi qo'shiq. Sizni birinchi imkoniyatingiz ketdi, ya'ni tomoshabinlardan yordam olish imkoniyati ketdi. Xo'p, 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 xo'p. Ziyoda xonimiz молодец. Erkak xonanda. Stop, javobingiz? Xo'p, maslahatlashsangiz bo'ladi. Shubhasiz erkak. Taxminan xo'p, variant bering. Variantlarni bering, iltimos, shunaqadan bo'lsin. Ulug'bek Rahmatullayev. Xo'sh, Yorqin Xo'ja Umarov va Shohruxxon. Shohruxxon. Lekin bularning ichidan notorisi ham bo'lishi mumkin. Ulug'bek mana. Rahmatullayev. Javobini eshitamiz. Yaxshi. Endi oxirgisi. Hali bitta ham to'k urmadik. Eng oxirgisi. Marhamat. Urganda ham yomon uratdi to'k hozir. Katta polani rahmat, baribir sizlar jonimiz. Voy, baholashlari zo'r bo'ldi-da. O'zbekcha? Millicha bo'lyapti, mana qarang. Ha. Xunumas. Stop. Xo'sh, javob. Variantlari bormi, iltimos? Ko, variant yo'q. Tomoshabindan yordam ishlatdingiz, variant ishlatdingiz. Ana endi o'zingiz topishingiz kerak. Taxmini. Xo'sh, Laylaxon, sizni. Ilhom Farmonov. Yo'q. Hozir bular xato qilsalar jazosini siz olasiz, aytib qo'y. Xo'p, endi biz jamoamiz birga bo'lsin. Qani to'g'risini eshitamiz? Aha. Shuncha kutdim, bir kelmasang xafa bo'lma. Ayde. Ay. Urdimi? Bo'ldi, yetadi. Foyli mana General Fitness va Sport tovar uz onlayn do'konidan mana ajoyib sovg'alar bular sizlarga. Sport bilan shug'ullaninglar deb berdik. Sport bilan har doim shug'ullanish kerak. Mana shu do'konlardan xohlagan narsa, yuguradigan, chopadigan, ko'taradigan narsalar olishinglar mumkin bo'ladi. Sizlarga rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Sog' bo'ling. Metro keldi. Yana bir bor. Bemalol kechingizlar. Voy, taksiga ketmoqchisiz. Metroda ketasiz. Metro tekinu hozir bizda. Samonda. Rahmat kattakon. Aha. Ehtiyot bo'ling. Sog' bo'linglar. Rahmat. Yana bizdan bekatda tushib qolinglar. Ayo, sog' bo'linglar. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Zo'r bekati. Qoyil yana qaysir xonandamiz tashib yurdi menimcha. Saxar Guruhi! Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va mo'jiza raqsan san buni siz bilan birgalikda ajoyib tarona eshitamiz. Birgalikda tinglab, birgalikda raqsga tushamiz. Ken shamol qo'ynida ey osmonlarga qarayman har tun kelganida nega seni eslayman axir o'zing aytarding ajrata olmaydi hech kim lekin o'zing ayirding so'nggi so'zing bo'ldi unutgan unutganim yo'q yurak bunga yo'l qo'ymaydi yuragim bunga qo'nmaydi qo'nmaydi na chora yo unutishni xohlasam ham voz kechishni istasam ham hech iloji yo'q unutganim yo'q yurak bunga yo'l qo'ymaydi yo'l qo'ymaydi unutganim yo'q
ansambli Sport Tovar uz onlayn do'koni hamda General Fitness tomonidan mana shu sovg'alar. Endi o'zi sport bilan ko'proq shug'ullanturasizmi? Sportchilarimizni oldida aldamaylik. Fitnessga borib turaman regularni. Ana bu sizga mana bu sovg'alar aynan qo'l keladi. Kattakon rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. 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 Rahmat kelganingiz uchun. Rahmat Anvar aka. Yaxshi aytib oling. Yomg'irli kunlarda yana ko'rishguncha qolamiz. Uykusuz tunlarım uçun ay bunda. Shahram aka sizga savolim. O'zingizni sport turiz, ya'ni boksdan tashqari yana qaysi sport turlariga qiziqasiz? Futbol. Faqatmi? Basketbol, futbol. Basketbol, futbol. U sport turlari bilan ham qaysidir ma'noda mashg'ulot o'tkazib turasizmi? Futbolga, basketbol bilan Amerikada, Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'pincha bizlarni o'zimizni ustozlarimiz bilan, o'zimiz do'stlarimiz bilan ko'proq basketbol o'ynab turamiz. Futbol O'zbekistonda o'ynab turamiz. Va Amerikada men bir narsaga e'tibor berdim, Instagram sahifalarini kuzatayotganimda, hozir yuqorida aytib o'tdingiz, aynan velosipedda yurishni juda ham yaxshi ko'raman deb. Amerikada bizni yana bir sportchimiz Isroil Madrimov, siz va yana Bektemir Meliqo'ziyev. Ha, Bektemir Meliqo'ziyev birgalikda mazza qilib Amerika ko'chalarini velosipedda sayr qildinglar. Juda ham to'g'risi havasim keldi. Qachon boramiz Amerikaga? Meni ham olib ketasiz. Biz yangi yildan keyin ketyapmiz, xohlasangiz chamadanga solaman sizni. Bo'ldi, chamadaningizga sol, olib ketsangiz ham rozimiz. Chamadanga meni solinglar, nima deding? Nima? Hozir uralay oxirida boshim ichiga ajal. Bemalol. Bo'lmasa chamadanni ikkita qilamiz, ikkinchisiga men chiqib olaman. Bo'ldi. Liliya, mana o'sha jangda, jangdan oldin yoki jangdan, jangdan oldin edi. Habib Nurmagomedov bilan so'rashdingiz-a, bir-biringizlar bilan so'rashdingiz. Shu video tarqalib ketdi. Qanaqa aloqalaringiz bor? Oldindan tanishmisizlar? Да, мы виделись до этого. А, qayerda? В организации JFC, в котором я забрала пояс. Sizni jangingizni tomosha qilgan bilan? Он президент тоже этой организации. А, tushunarli. Demak, o'sha paytda sizni tanib qolib, omadlab ketdilar. Да. Jangni tomosha qildilarmi o'sha UFC da bo'lib o'tgan jangni? Нет, он готовился к своему бою. Albatta. А mana jangdan so'ng Habib Nurmagomedovning jangini o'zingiz ham tomosha qildingizmi? Конечно. Xursand bo'ldingizmi yutganlarida? Мы же одна команда. Я понял. Я абсолютно. Nursulton aka, bilamiz, yosh paytingiz tirikchilik maqsadida chet davlatlarga borib ishlagansiz va aynan o'sha paytlarda ham, ya'ni endi o'sib kelayotgan paytlaringizda ham UFC ga qiziqish bo'lganmi? Ya'ni aynan hozirgi jang bo'yicha qiziqishlar qanaqa bo'lgan? Endi u paytda Emelianga chiqib yurar, Emelianga bo'yini ko'rib yurardi, shu diskni ko'rib yurardi. Biz qiziqardik-ku, chiqishda iloj bo'lmagandi endi. U paytlar umuman jang maydoniga chiqmagan edingiz-a? Yo, 2013-yil Toshkent masjidida lyubitel urushganman. Faqat yutqizganman. Keyin professionalga o'tganman. 2014-yil shu yozlarda professionalga borib chiqib ko'rganman. Yutib shu bilan boshlanib ketgan. Ey, gap so'z yo'q. Qarsagilar. Shahram aka, mana kliplarda ko'p ko'ramiz sizni. Aktyor ham bo'lib ketdingiz kliplarda. Mana shuni nomimiz yarim taqilib. Lekin biz sizni kasbingizga. Biz sizni kasbingizga lega qila olmaymiz. O'sha kliplarda ta'sirga tushganingizda, aktyorlik qilganingizda gonorarga chiqamisiz, pul olganmisiz? Ha. Nech pulga? Endi hamma oldi nech pul. Shunga qarama, o'zim stavkamni to'g'layman hozir. Nima 40 ming dollar deb aytish kerakmi hozir? Shahram aka, Shahram aka, oxirida udaringiz bor, shuning uchun aytib oling. Yo, endi rostini aytsam, juda ham sizlarni sohalaringiz ham qiyin. Men hamma o'zining sohasini qilsa yaxshiroq deb bilaman. Nimaki 3 minutlik bitta klipga 2 kun, 3 kun vaqt ketadi-da. Rostini aytsam, o'sha uchun men xayolimga ham keltirmagan edim. O'yladim, 3 minut o'qiydi, bo'ldi. Tushunganingiz uchun rahmat. Ko'rdingizmi? Sog' bo'ling. Dubl, dubl, dubl. Yana qaytadan, yana qaytadan. U yoqda sizlarga rejim degan narsa-da, sportmenager rejim bo'ladi bizda. Biz ovqat mana ertalab shashlik yeb, shu bilan inginga yana bir shoriga. Shuni yeyishlar ham mumkin. Men ertalab turdimmi, zavtrik bo'ldi. Trenirovka qilishim kerak. Rimen aylanib ketyapti bu yoqda. Bunaqa emas. Yo, men shuni o'zim guvohi bo'ldim-da. Bizlarga hamma narsa rejim bilan, soat nechida nima qilishimiz hammasi tayyor-da. Bitta grafikamiz bor. Soat 1 da abit qilishimiz kerak, uxlashimiz kerak, trenovka kunida 3 mahal. Aslida unaqa rejim yo'q. Ertalab keldingmi, bo'ldi. Bu ertalabgacha yuraveradi syomka qilib. Menga yoqmadi u narsa. Qo'yil. Fazlaga, mana eng qiyin jang siz uchun qaysi eng qiyini bo'lgani? Ya, hamma jang ham qiyin. Eng qiyini. Ya, eng qiyini bilmadim. Men endi shu kimga ovoz berasizam? Yo, eng qiyini men bilan jang qilgan, ayting.
Ha, rostdan 2014-2014 yil olmaloqda kattalar o'rtasida O'zbekiston chempionati finalda kelamiz tushganmiz. Ha? Yo'q, behazir. Aytmaymiz-ki bitgan. Yo'q, kim ekanini aytmaymiz, unda durak bo'lgan. Ha, yopiq jang bo'lganmi? Yo'q, bir finalda to'g'ri kelishgan menimcha. 2014 yil finalda ikkalamiz tushib qolganmiz. O'shanda ochkolar bo'yicha, yo'q, ochkolar bo'yicha faiz yutgan mana. Durak bo'lgan. Qani olsam mart ishi lekin. Endi Xo'p deb qo'yaveraveradi. Endi sizlarga kim biz tushdik dedik. Bo'ldi. Endi yana kim tushgan, qanday yutgan, nadi. Mana o'z mavzuni shunga to'g'ri kelib qoldi. Hozir men Fazliddin ekanim va Shahram ekanim. Xo'p. Badiy sahnamiz markaziga taklif etmoqchiman. Bizning qiziq shartimiz bor. Bo'xti. Aynan durrang kelgan narsani hozir aniqlab olishimiz kerak. Boshqacha yo'l bilan. Bo'ldi, ketdik. Marhamat, kelinglar. Hurmatli do'stlar, Zo'r bekat loyihasi davom etadi. Mana hozir o'zingizlar ko'rib turibsizlar, guvoh bo'lib turibsizlar, o'sha pirchatkalarni taqib olishdi. Endi jang bo'ladimi deb hamma umid qilyapti hozir. Lekin hamma kutyapti bu jangni. 2014-yilda bo'lgan jangni hozir biz yana qayta boshqatdan revanch deydimi? Revanch. Revanch, revanch qilamiz hozir. Faqat shartlar bor, ko'zingizlar yopiq holatda bo'ladi. Va faqat fayzi yopsin, men yopmayman. Iye, nima? Ikkalang gapirmayman. Men ko'zimni yumaman deyman, bo'ldi, ishonaman. Mana. Yo'q. Men boylar. Ey! Ey! Sanga ishonganda ko'ra boshqalarga ishonib ketaveraman. Voy. Va biz Diyorbek sizga ya'ni vazifa beradi. Endi biz o'sha o'zini trenerni qara, men o'zim o'rgataman trenerni. Men sizga trenerni qarayman. Xullas, Shahram aka, chapga o'ngga qilishingiz kerak. Mana Diyorbek o'zi raqibimiz dedim men. Guruhimiz. Guruhingizni hozir ko'zlar yumib olishingiz mumkin bo'ladi mana. Bir. Sochingizdami juzini? Ketdi jang. Shahram aka, ketdi. Chap chap bering, chap bering. Hazirdan aka, zashituse. Chap bering. Oyoq ishlatmang, boksda oyoq yo'q. Zashituse, zashituse. Chap bering. Yaqinlashyaptilar, zashituse. Yaqinlashing, chap chap. To'g'ri, primoy, primoy, primoy. Bo'lay. Yaxshi. Bo'lay, primoy. Hazirdan aka, primoy. Hazirdan. Piyodalar, piyodalar. Mam, mam, mam. Mam, mam. Hey. Bu man ketdi mana. Ketdi, ketdi. Yaxshi, yaxshi. Piyoda, piyoda. Hazir piyoda, piyoda, piyoda. Manga tushib qoladi hozir. Bitta. Manga. Ha? Aha, Hazirdan aka, to'g'ri borib, to'g'ri borib primoy. I, voy. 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 Yaxshi. Yaxshi meni guruhim. Aha. Stop. Qo'yil, qo'yil. Voy. Ya hozir ochilib qoldi. Ko'z yumilgandi, hozir ochilib qoldi. Voy. Ha, yumgan edilar. Fikringlar. Sizlar meni ko'zimni yumdirayapsizlar. Voy, yumdik. Boshida yumdim, keyin yana yumdim. Demak, ikkinchi shartimiz o'z nihoyasiga yetdi. Lekin bunisida ham baribir durrang bo'ldi, do'stlik g'alaba qozondi. Sovg'a ham demak. Trenerchida sizlar bizda bor. Yo'q. Men qalay trenerim, vashim mashina ekanligi hamma narsa o'rga tutib turdi lekin. Men lekinchi. Mayli, qarang. Hozir demak, o'zingiz treneringiz yomonlashingizni qara. Rostdan nima kecha ko'rdim. O'zimni biqinimni ko'ryapti, o'zimni shogirdim. Yo'q, mayli, trenerni qarang, faqat o'rgash. Faqat himoya qiling, himoya qiling dedi. Sizga himoya qiling, men bu kishi uring dedi menga, men uryapman sizni. Yaxshi. Demak, sovg'alarni topshirsak bo'ladi, yechib olsanglar bo'ladi. Mana sport tovarlarimiz. Uz onlayn do'koni va General Fitnessdan ajoyib sovg'ani siz uchun rosa kerakli sovg'alar. Joylarni egallashinglar mumkin. Sizga berishni ham. Iye, sizga ikkita sovg'a sizga. Sizni hurmat qilaman bilasiz. Sizlarga beramiz. Yo'q, sizlar uchun maxsus. Rahmat, rahmat. Ajoyib jang bo'ldi, to'g'risi. Endi trener yomon degan bo'lsalar ham, lekin qo'ldan kelgancha trenerlik qildi. Ha, trenerlik yomon qildi. Hamma narsa aytib turdi. Mana ikkinchi ko'zim bo'ldingiz-da siz. Hammasini aytib turdingiz. Ha. Menga navbatda yordam bo'ldi-da bu. A, endi ko'zingizga bog'lamaganingizdan keyin hamma narsa aytib turdi. Yo'q, birinchisiga bog'lamadim, ikkinchisiga bog'lamagan edim lekin. Men bugundan hammasini sotdim hozir. Ikkinchi ko'zim, znaчит, birinchi ko'zi ochiq turganda. Ikkinchi ko'zim bo'lib turdi deyapti. Ikkinchi ko'z bilan. Yo, men endi trenerlik faoliyatimni boshladim. Shahram aka meni yozdim. Nima-nima ertalab yeysiz? Qaysi vaqt trenirovka qilamiz? Xullas, bir mahal ovqatlanamiz, kechqurun syomka. O'shani trener o'zini ham ovqatlantirib qo'ying. Biz trener vaqt bilasizmi? Dam olamiz. Bugun dam olamiz. Kanlarimni 10% trenerga bo'ladi, sizga beraman-da trenerga.
Yerdan bir hafta dam olam çarvoqqa chiqib. Kiyara chiqib. Shug'ullanish, Nima shug'ullanish? Ha, bo'ladi-da. 2 oydan keyin fazlinaga qorin bilan yurtdilar. Yo, fazlinaga nima bo'ldilar? Yo, yo, unaqa bo'lmaydi. Qoyil, qoyil. Lekin biqinimga yomon urdilar. Lilaga savolim, endi ko'pincha qizlarimiz aynan ko'yni bo'sh bo'ladi-da, tez yig'lab yuboradi. Lilani ham ko'yni bo'shmi? Qachon oxirgi marta yig'ladingiz? Yig'latadi mana, aytayapti. Yo'q, qiziqdi. Я не плачу, я делаю так, что другие плакали. Чинарли, рахмат, яхши. Нурсултон ака? Сценаристларимиз бор, Хондамир ва Бекзод. Улар қидириб топишди шу нарсани. Сиз олдин сартарошли ҳам қилган экансиз. Аҳа. Кўрдингизми? Биз ҳама нарсани биламиз. Бир шингилликди-ку. Даратара. Энди келинг, мен сизни бу ерга таклиф қилмоқчиман. Келинг. Шартимиз айнан сиз учун. Сиз учун махсус. Шун билан боғлиқ. Ҳурматли дўстлар, Нурсултон Рўзибоевдан ҳозир ажойиб шарт кўрамиз. Марҳамат. Демак, азизлар, навбатдаги қизиқарли шартимизда бизда меҳмонимиз Нурсултон Рўзибоев. Энди шартни қонун қоидалари билан таништириб ўтаман, Нурсултон ака. Ҳозир сизни кўзингизни боғлаймиз. Айнан мана шу ип билан. Ва кўзингизни юмган ҳолда мана ҳозир сочларини Çırayla kılıp, ikide kulak olsun diyeceğim. Özü kulakı yarışma yaptı bu balık olsun. Doğru, doğru, doğru. Kulakı olsun fakat saç olalım. Yani ne dediler? Ne dediyiz, onu da aldık. Özü bir de şart ayı çıkardı, Nursultan özü kolda olardı saçtı. Yani... Yülü olalım. Yülü olardı kan. Yo, bu sefer maşinke de olalım. Aynen, üstüne de. Keleyin Nursultan'a ki. Aha. Aha. Nursultan bildi, tayar. Tayar mısınız? Kettik mi? Aha. Merhamet. Kulak ketti böyle. Paşam ketti bana bak. Paşam da böyle. Oo, kapıyor. Yakşı. Nursultan Ege yakşı. Koyul, koyul. Gözlüğümü bol yaptılar. Bravo. Nur Muhammed. Stop, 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 stop. Kulak ketti, kulak, kulak ketti. Stop, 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 stop. Kani, ben kulağı da var. Bizi uçurt götürüp fısa. Nurslar. Kan var, kani, kan var. Ya evvel, ey. Nurslar, ya koyun kursatı, tüket gelin. Kelenin bu topi. Az gidi, tuğulak koyun. Hayır, bitti kursu, tarsa giler. Tosalap koysunlar. Ha, biz o'chirga turib piskali. Mana o'chiratda turganlar bor bu yerda. Ulardan kim yo'q? Guldiroz qarsagilar, siz qolam bular. Nursulton Pillo. Nursulton Pillo. Salonni ismini nima deb qo'yamiz? Nursulton Pillo. Salonni ismini. Chashtarash. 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 Chashtarash salonida bizi masterimiz Nursulton Rozibayev aytishadiki, yigit kishiga 40 hunar oz deb. Joningiz sog' bo'lsin. Ko'tarinki kayfiyat uchun, qiziqarli shart uchun sizga tashakkur deb qolamiz. Qarsagilar. Va biz hamkorlarimiz General Fitness va Sport Tovar UZ onlayn do'konlaridan sportchilarimiz uchun maxsus ajoyib sovg'alar mana. Ertadan kechgacha yana shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Buzib qo'ygan bo'lsalar ham yarashib turibdi-da. Rahmat ishtirok uchun. Rahmat. Rahmat. Zo'r bekat loyihasi davom etadi va bizni bugun mehmonlarimiz mana sportchilarimiz qoyil. Maza qilyapmiz to'g'risi. Ko'rsatib ham zo'r bo'lyapti o'zi. Hammani anaqa mahoratini bilib olyapmiz. Albatta, bugun kechga Nursulton akanikiga o'tamiz. Sochlarimiz ancha o'sib qoluvdi. Jahongir kelamiz. Chashtarash. Xo'p, mening navbatdagi savolim Lilaga. Lila, aynan shu sport turi bo'yicha ketishingizga uydagilaringiz qarshilik qilmaganmi? Qanaqa fikr bildirishgan? Xursand bo'lishdi, naborot. Da? Birinchi marta tanlaganingizda. Da. Qo'llab-quvvatlashgan demak. Qarsagilar. Va yaxshi ham qo'llab-quvvatlashgan ekan. Biz siz bilan faxrlanamiz. Qoyil. Oni sog' bo'lsin. Endi monitorga yana yuzlanamiz. Aha. Shahram G'iyosovga tegishli yana bir ajoyib savol bor. Boshlandi. Boshlandi. Mana Damas mashinasiga ham Damasga ketyapsiz. Jahon chempioni, boks bo'yicha chempion
Jahonji bir shahram qiyosim Damaskga o'tirdilar, yo'mas va ularni majlisga olib borib qo'yaman deb aytdim. Yo'q demadilar. Damasi mensimasdan anaqa qilmasa o'tirdilar. Mana o'zlari bir narsa desinlar. Ko'y! Hamma mashinaga o'tirib ketaveramiz. Aka rahmat, taklif uchun sog' bo'ling. Mana ko'rdinglarmi? Shahram qiyos unaqa Captiva, Lamborghini mashina emas, Damas deb yuraveradi. O'zimizdan gaplar. Hayr so'zi. Nima deymiz? Sport anosida hamisha birinchi o'rinda bo'lsinlar. Kursi devoradagi. Nima deyapsiz deb? Kameramdan o'chib qoldilar. Shahram aka, ko'p taksida yurasizmi o'zi? Yo'q. Bir chiqib qoldilar, qo'ydingizmi? Birinchi bir taksi emas bu, bu kishi taksi emas ekanlar, Damasda ketayotgan ekanlar. Yo'ldan biz tog'da edik. Zuborda edik. Yangiobodda, Yangioboddan Olimpiyskiy komitetda keldikdi. Bolalarga telefon qildim, olib ketinglarman dedim. Yo'lda ustida turibman, bu kishi kelib, yuring, men bilan ketasiz deb o'tirib oldi. Nechul berdingiz keyin? Yo, pul berganim yo'q. Pul berganingiz yo'q? Olmadi, olmadi pulni. Olgan deydilar. Yo, olmadi. Yana navbatdagi savolda, aynan hamma sportchilarimizga bilamiz, sportchilarga ko'chada urushish, janjallashish endi to'g'ri ham kelmaydi va mumkin emasmi? Lekin sizlarga sizlarga ko'chada kimdir asabiylarga tegsa, qanaqa yo'l tutasizlar? Ha, gapiring endi. Yo'q, hammaga. Bu shuda o'zi. Hammaga bu savol, hammaga. Yo'q, hammaga. Hammaga. В первую очередь, мы будем стараться избегать этого конфликта. О, хочешь я гадаю. Яхшы, яхшы, яхшы жооп болду. Нурсултан ака. Ушмайды ам, өзү ичким. Коркады ама. Ама сиздан коркады. Меня то узнали. Канака жол тутасыз шунака пайты. Шунусу кызык. Энди мен кочаман. Биз кочасыз энди Hozir ko'chada birov qo'lma-qo'l urushmayapti. Yo, endi unaqa juda bir jiddiy emas, baba, asab ketegib, gap so'z bilan asabingizga tegadigan holatlardachi. 5 panja. Bitta edi bo'ldi. Bitta edi bo'ldi, ko'p emas. Fazlinaga? Fazlidan aka? 2 edi. Nima edi? Bu buni asabiga tegib bo'lmaydi. Buni bir asabiga tegadi aman. Ye, bir kun men bitta qiziq voqea aytib beray. Ora 2013-yil jahon chempionatiga tayinlanyapmiz. Federatsiyadamiz 5 yoshda. Aha. O'sha bo'lgan emasmi? O'sha. Voy men ketdim, ko'rganmidinglar? Nima deng? Men vest tashayapman-da, hozir mana unda rosa 60 kilodan tushadigandim. Juda vest tashaganman, kichkina bir arroq bo'lib turibman. Endi sportchiga ham, boksyorga ham o'xshamay. Bir narsa oldim magazinda, bir uchta to'rtta baqvat bolalar. Ha. Kirishdi endi ozgina qo'pollik qilishdi, ozgina tushunmovchilik bo'ldi. Kamma tashqari chiqaylik dedim, keyin u yerda uchalasim 4 kishi edi ular. 4 kishi o'rab olishdi meni. Sizni gapiryapti. Lekin eng qizig'i yo'lda mana narigi bezda ostanovkada hamma sportsmen, Buxorolik Bahodir Jalolov ham bor, Ennur, Sardor, Shahra hamma bor yo'da. Murodjon ham bor, Ahmad Aliyev. Ko'rib ham turishibdi sizlar. Ko'rib ko'rganimiz, biz o'zimiz gaplashib o'tiribmiz. Mana shu tomoshabinlar qanday bo'lsa, mana shunday turishibdi. Qanday ular shuni yugurib kelishdi-da ularni o'rab olishdi. Ular bor ekan. Ko'rib olishdik, to'g'rimi? Ular xayroqatdan keldi bular. Eng qiziq voqea, mana endi boshladik. Ular haligi bolalar, qo'pol gapirgan bolalar. Men endi o'sha paytda nima ham qilmadim. Aytdim, bo'pti, mayli dedim. Shu yerda yaxshilikcha xayrlashaylik, bo'ldi, tushunmovchilik bo'ldi, jo'natdik. Shuni ket qizim. Yo'g'ini aytma. Endi turibmiz ozgina, endi jahl qilib, bekor bir payt ichimizda bittasi bor, mana bu boshladi Sharamjon keyin iyi shuni ketaveradimi? Nimaga senga gapirib, monday-monday deb bir jahl qiladi. Jahl berdingda buni. Ha, uni bog'. Yo, rostini ham dedi, Bahodir ham g'udona bolardi. Aka yaxshi, tinchlik bilan tugatdi, nima qilib yadi? Qanday tinchlik bilan? Hamma uxlagan tinchlikmi? Yo'q. Ayde mana, tinchlik bilan tugatdi. Turdimi? Turdimi? Ha, turdi. Turg'izdik. Unaqa payt ko'p ham urushmaslikka harakat qilamiz. Musobaqadan oldin chunki mayli, biz kalta yemasmiz, ja o'zimizga kuchimizga ishon. Lekin ursak, yo qo'l otganda bir kallasiga bir joyga tegib, qo'limiz sindirsak, o'sha bir qaytadagi urush deb palagat deb katta musobaqa. Qop ketadi. Pokistondan qop ketishimiz mumkin, to'g'ri aytadi. Qop ketishimiz mumkin. Shu narsalardan iloji boricha qochib, iloji boricha yaxshilikcha harakat qilib, tugatishga harakat qilamiz. Ustozlarimiz ham har doim aytadi, ko'chada har doim o'zlaringni asrab va ularni ham asrashga harakat qilaring. Neki bizda sportchi kuniga 2 marta, 3 marta trenirovka qilamiz. Har xil udarga ham biz tayyormiz-da zarbaga. Ular u narsaga tayyor emas-u. Yaxshi, eng oxirgi savol, hammaga bu tegishli savol va keyin shartga o'tsak bo'ladi. Kim bilan jang qilishni istagan bo'lar edingiz? Nahram aka? Boks bokschilardanmi? Xohlaganingiz. Xohlaganingiz. Xohlasiz bokschidan.
Kimni ringga taklif qilgan bo'lardingiz? Mana sen bo'lardingiz. Masalan, rostini aytaman, hozir poyezdlar jahon chempionlari poyezdlari bittasi angliyalik sportchida, bittasi amerikalik sportchilarda. O'shalardan kamarni olishman niyatim. O'shalar bilan jang qilish. Olamiz ham kamarni, xudo xolasa. Azizlarga. Men o'zim chabaqay bokschi bo'lganim uchun meni Pakyao Vasil Lamachenkoni bokslarni ko'p tomosha qilaman. Shu ikkala ikkita sportchidan bittasi bilan jang qilish xohlagan bo'lardim. Ya qo'yinglar. Konor McGregor'dan tashqari yana kim bilan? 31-chida urishasizlar Konor bilan. 31-chida Konor bilan. Konor Rannov. Konor oqdi, tasavvur qilamiz, oqib bo'ldi. Endi bitta odam to'shni aytmayman-ku, lekin shu o'zimning niyatim shu UFC ga chiqib jang qilish bo'ldi. Kompozitor qo'lgacha borish. Albatta, niyatingizga yarashing. Iliya. O'sha qiz bilan. Revansh. Niyat, o'sha qiz emas, eng главныйсы chempion bor bizani vesimizda Shevchenko degan qiz. U UFC ni chempioni, уже necha yil kamar ushida i bu bilan qiziq de menga. Вообще juda ham qiziq. Mana shu qiz bilan. Yetasiz xudo xolasa shu. Yaxshi niyat qilinglar. Kamarni olib qo'yamiz. Hammalarga omad. Dildiroz qarshisidagilar sportchilarimizga. Marhamat endi Liliya Shakirovani qiziqarli shartga taklif qilamiz va aynan siz aytgan odamdan kamarni sug'urib olish uchun hozir harakat qilamiz. Я чувствую, что меня снова вызывает на бой. Marhamat. Уже вызвали, так что вперёд. Yaxshi, bo'lmasam navbatdagi shartimiz boksyorlarimiz ko'p pul topadimi yo yoki de Lila nima deb o'ylaysiz? Boksyorlarimiz ko'p pul topadimi yo UFC-chilar? Shu shaxsata bo'yishni. Birgalikda hozir bilib olamiz. Xullas, Lila qisqa va londa gapiradi, tushunarli gapiradi. Tushunmagan odamlar hozir bilib olamiz, hozir kim ko'proq pul topishini. Xo'sh, start bersak bo'ladi qiziqarli shartimizga. Birinchi bo'lib Lila boshlab beradi. Bo'ldi, shartda kim nech pul terish? Hammasi tera olsa-chi bu? Hammasini tera olasizmi ekan? Qani ko'ramiz, qani ko'ramiz. Если я соберу и ему денег не останется. Я все подарю вам тогда. Не, ну здесь же выясняется, кто больше зарабатывает. Bo'ldi, ketdik, Lila bo'sh kelish yo'q. Lila hozir ichkarida Sport Tovar Uz onlayn do'konida maxsus jonli vetraduy bor. U bilan faqat urushib ketmaysizlar, faqatgina pul teramiz ichkarida kim ko'p pul terishga. 1 2 3 boshladik. Vaqt ketdi. Hop, yaxshi. Vaqt ketdi. Aha. Yerda olish yo'q. Yerda olish yo'q. Yerda olish. Havoda, havoda. Aha. Aha. Jonli vetradu ham. Aha. Aha. Stop. Bo'ldi. Stop, chiqing. 200 dollar bersa qaytaraman. Chiqing. To'yda pul olmayapti. Chiqing. Tashlab bilmaydi pul bersa. Xo'sh, hozir sanamay turasiz. Hozir sanamay turasiz. Yaxshi. Marhamat, shahram qo'yasiz. Yo, hammasi terib chiqdi bu. Hammasi tergani yo'q. Eshiklarimizni aynan Shahram G'iyasovga ochib beramiz. Shahram. Hozir eng ko'p pul ko'p tergan yoshlikda to'g'ri aytyaptilar. Yoshlikdagi to'ylarni esling. Tergansiz-ku. Pirisosni ichardingiz. Yengil kavalera yordamga kelasizmi? 1 2 3 marhamat kirib olishingiz mumkin. Marhamat, bu bolani urib qo'ymang faqat. Qani, tayyormisiz? Bu ring emas, eslatib o'tamiz. Bu ring emas. Ehtiyot bo'linglar, urishib ketmanglar. 1 2 3 Marhamat, Shahram aka. Qo'shiq tugaganda, qo'shiq tugaydi. Aha, vaqt ketyapti, yaxshi. Davay, davay. Qani qo'l. Ha! Aha! Hop. Hop. Hop, hop. Yaxshi. Hop, hop. Hop. 3. 2. Bir! Stop! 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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sakkiz, 800 AQSh dollar işlettiler. Shahram G'iyasov. Hop. Qarsakilar. 800 mü? Yo'q, 900. Barakasini versin, Layli. Barakasini versin. Qani, bizda yana bor. U ham hisoblanadi. Yo'q, hisoblanmaydi. Hammasi hisoblanadi. Yo'q, qog'ozdan olmadimmi? Yo'q, hisoblanadi. Bo'ldi, bo'ldi. Kichkina pullarimiz ham hisoblanadi. Bir. Ha, yo'q, AQSh toka. Yo'q, AQSh to'ri. Bu mashka ishlatdi. AQSh. Bu mashka zachem. 7 8 1 2 3 4 5 6 7
bitti. Последний участок. Да, последний. Мам, битта сакен болды, стопдан кин. Йоғы? Да, стопдан кин. Болды, демек, дурранг, дурранг. Гүлдіраз қарса кейлер. Рахмат тер берген елі үчін. Енді бұл күлі олым нема дейміз? Шеф Ченке білен бейм ала бойы күшке таяу. Сорымы? Да, мы готовы к этому бою. Думаем, здесь многие заплатят за это. Ой, рахмат тер берген елі үчін. Рахмат, йо, торы. Шеф Ченкеге азы бойы вызов ташады, енді. Бұл өзімізге. Рахмат сен тер берген елі. Это был оплата за вызов, да? Да, да. Давай дамыз. Кетті. Ana songi shartimizni ham ko'tarinki ruhda o'tkazdik. Sizlarga avvalambor ko'tarinki kayfiyat uchun zo'r bekatiga buyurgan tashrifinglar uchun sizlarga tashakkur. Dollar yig'ib berganimiz uchun ham sizlarga. Dollar yig'ib, ha, bu esdan 700 800 dollarmidi? 700 dollarmidi? Rahmat endi. Shu shita aytnadi, вообще. Да. Qisqacha fikringlar bo'lsa, muxlislaringizlarga trailer bo'lsa, bemalol xabar etishingiz mumkin. Avvalambor hammaga kattakon rahmat, tomoshabinlarga mana shu kelib qo'llab-quvvatlaganlaringizga va kurs albatta tomoshabinlarga ham kattakon rahmat. Oynay jahon orqali bizlarni ko'rayotganlarga, xudo xolasa biz sportchilar har doim bayrog'imizni baland ko'tarib, barchalaringizni xursand qilib, har doim yorug'larda yurishga harakat qilamiz. Iloyim. Ura. Rahmat avvalambor tashrif taklif qilganlaringiz uchun shunday bir ko'rsatuvga rostdan xursand bo'ldik. Xalqimizga har doim sport bilan shug'ullaninglar. Har doim farzandlaringizni sportga beringlar. Sportga qatnashgan odam hech qachon undan yomon odam chiqmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Chaqirganlar uchun rahmat katta. Rahmat. Xudo xolasa ko'rsatuv rasa yoqdi hammamizga. Rahmat. Tomoshabinlarga ham rahmat, bizni kuzatib boradigan hammaga. Xudo xolasa endi bundan buyog'iga ham yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa. Ilohim, ko'z tegmasin sizlarga. Liliya. Спасибо за приглашение в первую очередь. Было очень весело и разнообразно. Конечно, неожиданно все. Повороты своим поклонникам и всем зрителям хочу сказать тоже спасибо за то, что все поддерживают и смотрят. Чем мы будем все вместе, объединеннее, тем лучше для всех нас будет. То есть и как и спортсмены, и обычные люди, и все объединение усиливает нас. И, конечно, занимайтесь спортом, будьте здоровы. Va bugun mana hozir shug'ullanishga ketasizlar. Mana jeton. Tekin jetonlar. Tekin jetonlar mana 800 so'mdan ketdi. Mana berishimiz kerak, peresatka qilishlari kerak. Ikki peresatka qilinglar Nursulton aka. Anjongami? Ha, Anjong. Ikkita mana bo'lmasa. Aka Buxoroga emasmi? Ye, Buxoroga ham. Ikkita mana. Biz Toshkentni bo'lamiz shu. Ehtiyot. Eshiklar ochiladi. Zo'r bekati. Ana, kelganinglar uchun rahmat va ko'rsatuvimiz hamkorlari Sport Tovar Uz General Fitness da mana shu sovg'alar sizlarga. Joningizlar hamisha sihat salomat bo'lsin. Sog'ingizlar. Shifoch ketib olgin. Rahmat kelganinglarga. Qarsagilar. Ye. Shahram aka. Shahram aka. Ye, u shu kerakmi mana to'xtash. Ye, qatki. Ha, aka. Ya, ya, hazırlaşıyordu, hazırlaşıyordu. Hazırla, jangimiz bor edi aka. Yo, bokschilarga bitta gap bordi. Har bitta zarba atvitsiz qolmasligi kerak edi. Javobsiz qolmasligi kerak. Hujjatga olib keldi, aka, hazırlaşıyordu. Aka, qo'ying shuni. Yo, o'lmasam bo'lmaydi. Endi qo'ying. Hujjatga olib keldinglar. Yes. Mayli, endi nima? Va'da, va'da. Ha, va'da berdi. O'zingga qara lekin. Faqatchi endi bab o'rtog'im unaqa qattiq urmang iltimos. Mani o'rtog'im. Yaxshi bo'la. Lekin endi baribir urish kerak. Javob qilmaslik kerak. Jahongir. Jahongir, yaxshi yomon gapirgan bo'lsam, men uzr so'rayman sizdan. San'atkorlardan birinchi marta men kalta yeyishim. Sog' bo'ling, sihat salomat bo'ling. Keyingi safar ko'rishamizmi yo'qmi bilmadim. Shahram aka, marhamat. Men qaramayman lekin. Azizlar, shu bilan Zo'r bekati ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz bilan ijodiy hamkorlikda bo'lgan bizni bosh homiylarimiz Mac Coffee savdo belgisi, Perla hamda Pensi savdo belgisi, General Fitness sport do'koni, Emir Classic do'koni, Urgaz gilamlari, Brand Gift sovg'alar do'koni, Murod Lobar gullari, Lustrous savdo belgisi, Shahnoza pardalari, Sang Uz gilam do'koni, Sport Tavaruz Online do'koni, Qalbinur mebel fabrikasi, Graf 1850 chinnilari, Bek Shoh video studiyasi hamda stilistimiz Diyorbek To'xtanazarov va
musiqi taraflama qo'llab-quvvatlab bizga yaqindan yordam bergan Yakzon Band guruhiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz azizlar. Shu bilan endi ko'rsatuvimizni keyingi sonida faqatgina men Diyorbek Bekjonov bu ko'rsatuvni olib boradi. Negaki Jahongir Xo'jayev out bo'ldi. Jahon, aytdim senga, men senga necha martalab aytdim, qo'y shu shartni qilmaylik, shu shartni qilmaylik desam, yo'q, men udarlarni ko'tara olaman, zarbalarni ko'tara olaman dedim. Arava olib kelinglar endi, olib ketishimiz kerak buni doktorga, tezroq bo'linglar, til orqaga ketib qolmasin. Neki dimona chovetom.